hammaga salom sizlar bilan sardor va siz hafta yangiliklarini tomosha qilyapsiz bu galgi dasturimizda avatar 2 filmi qasoskorlar final filmini ortda qoldiradimi O'rgimchak odam 3 filmi qanday nomlandi abadiylar filmi va lochin va qishki askar serialining ilk treylerlari qachon chiqariladi Turning 4 filmida qaysi personajlar qatnashadi va pandemiya atrofidagi yangiliklar yaxshilab o'rnashib oling hafta yangiliklari avatar filmining yulduzlaridan biri Steven Lang intervyularining birida avatar 2 filmi qasoskorlar final filmini kassa yig'imlari bo'yicha ortda qoldirib eng kasabob film bo'lishini ishonch bilan gapirdi yana u o'z personajini qaytish haqida ham aytib o'tdi James Cameronni biz hali tugatmadik deb aytishga majbur qilish uchun yetarli darajada taassurot qoldirganimni bilish quvonchlidir mening vazifam personajim xarakterini imkon qadar ishonchli tarzda tasvirlash shuning uchun polkovnik kovrichni yaxshiroq tanishga ko'proq vaqtim bo'lishini bilish juda yoqimli endi men avatarning birinchi qismiga qaraganda yanada shiddat bilan ishlayapman avatar 2 filmining premyerasi 2021 yilning dekabriga belgilangan ammo hozir filmning suratga olish ishlari to'xtatib qo'yilgan nima deb o'ylaysiz avatar 2 filmi qasoskorlar final filmini ortda qoldiradimi fikringizni kommentariyada yozib qoldiring xabarlarga ko'ra o'rgimchak odamning uchinchi filmi Run nomini oladi tarjima qiladigan bo'lsak uyga yugurish yoki uyga chopish menimcha uyga qochish deb tarjima qilsak to'g'ri va chiroyli bo'ladi bilamizki Peter o'rgimchak odam ekanligi oshkor bo'lgan yana uni qotilga chiqarishgan Peter esa qochishi kerak lekin bu ma'lumot hali tasdiqlanmadi oxir oqibat o'rgimchak odamni 3 filmining asosiy yovuzi ovchi Craven bo'ladiganga o'xshaydi uning roliga genri kavel va jeyson mamolar ko'rib chiqilmoqda yana bir narsa aniq bo'ldi filmda Peterga advokat yordam beradi variantlar esa ikkita ayol xalq va Matt Murdock. ularning ikkalasi ham yaxshi advokat marvel qay birini tanlar ekan menimcha Charlie Cox ijrosidagi Matt Murdockni tanlashadi o'z variantingizni kommentariyada yozib qoldiring xabarlarga qaraganda abadiylar filmining ilk tizeri mart oyining oxirida sochin va qish askar serialining ilk treyleri esa aprel oyining 2 yarmida chiqariladi loki serialiga richard gand qo'shildi uning roli aniq emas balki u komikslardagi qasoskorlarning asosiy yovuzi kank personaji bo'lishi mumkin bilamizki torning to'rtinchi filmi galaktika qo'riqchilari 3 filmidan oldin chiqadi qasoskorlar final filmining oxirida esa Thor galaktika qo'riqchilari bilan ketgan edi grup personajiga ovoz beruvchi aktyor vin Dieselning gaplariga ko'ra esa galaktika qo'riqchilari 4 filmida asosiy personajlardan biri bo'ladi asosan raketa yana biz Grootning yangi ko'rinishi alfa Grootni ko'ramiz aftidan Groot oldingi ko'rinishiga o'xshamasdan kattaroq va qudratliroq bo'lib o'sadi rejissyor James Gunn esa galaktika qo'riqchilari 3 filmida kraklinning qaytishini tasdiqladi rassom Ryan maynerning asoskorlar final filmi uchun chizgan konsept artini ko'rsatdi unda tanis kapitan amerikaning qalqonini urib sindirganini ko'rishimiz mumkin uning so'zlariga ko'ra qalqonga ketma ket qattiq zarbalar berilganidan so'ng vebranum energiyani ushlab turish xususiyatini yo'qotib zarbalarga chida olmagan. barchangiz dunyo xavfli virusdan zarar ko'rayotganini bilasiz bu kinokompaniyalarni ham chetlab o'tgani yo'q disney Warner bros va boshqa ko'plab kompaniyalar katta zarar ko'rishdi dunyo bo'ylab xavfli zonalarda ko'ngil ochar joylar va kinoteatrlar yopildi xususan o'zbekistonda ham odamlar uyda zerikib qolmasliklari uchun davlatlar o'zlarining ko'plab onlayn servislarini tekinga ko'rish imkoniyatini berdi bizda ham biline tv ilovasi orqali milliy va chet el telekanallarini 15 aprelgacha bepul tomosha qilishingiz mumkin yana ko'plab filmlar seriallar va multfilmlarni ham ko'rish imkoni bor faqat biline sim kartangiz bo'lishi kerak milliy telekanallarda esa yangi o'zbek filmlarining premyerasi qo'yilmoqda o'tgan videoyim marvel kino olami filmlari va qalqon agentlari serialini qanday ketma ketlikda ko'rish kerakligi haqida edi qalqon agentlari serialining barcha sezonini ko'rmoqchi bo'lsangiz video ostida ссilkasini qoldiraman rus tilidagisini o'zbek tilidagisini esa topa olmadim yo'q bo'lsa ham kerak marvel kino olamining filmlarini esa to'g'ri ketma ketlikda raqamlab telegram kanalimga joyladim filmlarni kanalning qidirish joyiga mko film heshtegi bilan qidiring kanalga video ostidagi ssilka orqali o'tishingiz mumkin virus tufayli deyarli barcha filmlarning premyerasi va suratga olish ishlari qoldirildi Qora beva filmining premyerasi noma'lum muddatga qoldirildi uddalab bo'lmas topshiriq va Batman filmlarining suratga olish ishlari to'xtatildi o'lish vaqti emas filmining premyerasi apreldan noyabrga ko'chirildi vandavision va loki seriallarining ishlari to'xtatildi farsaj ni esa 1 yilga qoldirishdi eng omadsiz film bu yangi mutantlar filmi bo'ldi u to'rtinchi martda qoldirilmoqda shangchi filmining ishlari ham to'xtatilgan edi rejissyorda virus bor deb taxmin qilingani uchun baxtimizga u kasallanmagan ekan jodugar va uzuklar hukmdori seriallari to'xtatildi matritsa 4 va fantastik jonzotlar 3 filmlarining ishlari ham to'xtatib turilibdi bular faqat mashhur bo'lgan loyihalar. bunday loyihalar esa juda ko'p faqatgina lochin va qishki serialining suratga olish ishlari davom etmoqda chunki ular atlantda xavfsiz joyda g'aroyib ayol 1984 filmining premyerasi esa hali joyida turibdi chunki premyera iyulda agar ahvol yaxshilanmasa u ham qoldirilishi mumkin mana kinoning ahvoli shunday endi nima bo'ladi to'g'ri hozir premyeralar bo'lmasa-da, 2020 yilning oxiri va 2021 yilning boshida premyeralar ko'p bo'ladi deyarli har ikki haftada yangi katta premyeralarni ko'ramiz bu biz uchun yaxshi albatta lekin kino kompaniyalar baribir zarar ko'rishadi chunki raqobat katta bo'ladi marvel kino olamining filmlari bir biri bilan bog'liq ular nima bo'ladi hech ham xavotir olmaslik kerak menimcha qolgan loyihalar ham biroz oldinga suriladi boshqa proyektlarning orasi biroz qisqartiriladi 2021 yilda esa yana hammasi o'z yiziga tushib ketadi detlaynning xabar berishicha xitoyda ahvol yaxshilangandan so'ng kinoteatrlarda qasoskorlarning 4ta qismi va yana boshqa filmlar qaytadan premyera qilinadi zararlarni biroz bo'lsa-da qoplash uchun ko'plab taniqli insonlar virusdan ehtiyot bo'lib uyda o'tirib xavfsizlik qoidalariga rioya qilishni eslatishmoqda jumladan tayka vaytiti ham ehtiyot choralariga albatta amal qiling mana <tanecu> yeah. yangiliklar ham o'z nihoyasiga yetdi fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring video yoqqan bo'lsa layklaringizni ayamang asosiysi kanalga a'zo bo'lib qo'llaringizni yuvishni unutmang yangi videolarda ko'rishguncha